Nihoyat men Bobomurod Abdullaning Mirziyoyev diktaturasining yalaxo'r ekanligini isbotlovchi dalilni qo'lga kiritdim. Bu men Malohat, o'zining tarozisila yana sizning huzuringizda. Assalomu alaykum. Ochig'i men bu dalil haqida sudda og'iz ochmoqchi edim. To'ydan oldin nog'ora chertish niyatim mutlaqo yo'q edi. Biroq meni o'sha Bobomurod Abdullaning 2022-yilning 22-dekabr kuni o'zining Fakt va fikr kanalida diqqat Facebook O'zbekistonda milliy nizolar yaratish payiga tushdi degan 1 soatdan ortiqroq quloqqa ilgan lag'moni majbur qildi. Xo'sh, mening qo'limdagi o'sha dalil nimadan iborat? Yodingizda bo'lsa, 2022-yilning 28-fevral kuni Bobomurod aynan o'sha o'zining Fakt va fikr kanalida Kachigarning qarg'asi ichki ishlar vazirining qulog'i sarlohasi ostida video reportajni yoyinlagan edi. Xabaringiz bor. 2022-yilning 24-fevral kuni Putin Ukrainaga bosqinchilik hujumini qildi. Bu paytda men Ukrainada o'qlar yomg'iri ostida jon saqlash bilinchida jonsalik bo'lib yurgan edim. Va bu hafta hatto meni Facebook sahifamda baqirasiz. 25-26-27 kunlari o'q yomg'irlar ostida jonimni asrash uchun jon urib yurganligim borasida postlar qoldirganman, hatto vidolashuv so'zlarini yozganman. Shulardan ayrimlarini o'qib berishim mumkin. Mana marhamat. Mana masalan, 2022-yilning 25-fevral kuni o'zimning Facebook sahifamda mana shunday post qoldiribman. Samolyotlar, snaryadlar o'q yomg'iri ostida qoldik. Bu dahshat. Kimniki dilini behuda ranjitgan bo'lsam uzr so'rayman. Rozi bo'lasiz. Omon qolishlar gumon. Alvido. Yoki bo'lmasam va yana shu 2022-yilning 25-fevral kuni Facebook sahifamga qo'ygan navbatdagi bir postimga e'tiboringizni qaratmoqchiman. 40 yil qirg'in bo'lsa ajali yetgan bo'ladi deganlaridek haligina yer to'laga yetgunimcha tepimda ikki samolyot pastlab shunonam dahshat soldiki qattiq portlash ovozidan to'rt oyoqlab qoldi. Go'yo yerga yotib olsam o'lmay qoladigandek, o'q o'tmaydigandek. Vujudimni snaryad tilkalamaydigandek. Yo'q. Portlashlar ovozi susagach tursam tirikman-ey, yaratganga shukr. Lekin yaratganning qudrati kuchlida. Shu egamning marhamati bilan meni taqdir aynan o'zim bilmagan holda Germaniyadagiga yetaklab keldi. Bu paytda men Bobomurodning tuhmatli ko'rsatuvidan mutlaqo bexabar edim. Chunki internet muammosi mavjud edi. Internetni kuzatish imkoniyatim ham yo'q edi. Germaniyaga kelgandan keyin ayrim tanishlarim menga mazkur video reportajni ko'rishim uchun tavsiya qilib yuborishdi. Tanishdim. Va xuddi mana shu tuhmat meni nima deydi, Germaniyaga ipsiz bog'lab qo'ydi. Chunki men Ukraina urush qochqini sifatida Norvegiyaga, Shvetsariyaga, yo Shvetsiyaga, yoki Fransiyaga, Britaniyaga, xohlagan Yevropa mamlakatiga, hatto Kanadaga ham chiqib ketishim mumkin edi.
Biroq mana shu tuhmatni ko'rganimdan keyin menda bir maqsad paydo bo'ldi. Bu esa shu paytgacha shikast yetkazmagan shanimda himoya qilish istagi edi. Nimaga? Chunki o'zingiz bilasiz, Bobo Murod Abdulla 2018-yilda o'sha Usmon haqnazar sifatida sudlangan yoki tergovga olingan, hibsga olinib tergovchilar boshlangan paytda unda Usmon haqnazar emas, endi bir o'g'ri sifatida qo'lga olinib tergov boshlanganda sud jarayonlarida javlon urganmiz. Endi men buni minnat qilmoqchi emasman, chunki bu mening jurnalist sifatida, huquqbon sifatidagi bir vazifam edi. Lekin baribir ham odamni dili og'rirgan, chunki o'zbekda bir gap bo'ladi, yaxshiga qilsang yaxshilik deydi, ham aytadur, ham qaytadur deydi. Yomonga qilsang yaxshilik, na aytadur, na qaytadur deydi. Endi mana shu qilgan xizmatlarimiz tuhmat bo'lib o'zimizga qaytibdi. Men nafaqat o'zimni, o'sha Bobo Murodni sud jarayonlarida, hatto bolalarimni boshini xavfsizlik xizmatining kundasiga qo'yib, Nodir To'raqulovlar va ularning ildizlari, ularning qish taborlari bilan bo'g'ishib kurashganman, hayotimizni xatarga qo'yganman. Mana shu xizmatlari evaziga tuhmat olganim albatta ranjitdi meni. Chunki Bobo Murod uchun javlon urganimni balki Bobo Muroddan olmas, balki hammasiga tupurgandir, lekin buni o'sha Amerika ovozi, Ozodlik, BBC radiolari xalq juda yaxshi biladi. Alisher Alni bir qo'shiq bor, el bilsa bo'ldi deb juda yaxshi biladi. Endi men bunga urg'u berib chuqurlashib o'tirmoqchi emasman. Faqatgina aytmoqchi bo'lganim, men Bobo Murodni himoya qilgan paytlarimda quloq emas edim. Lekin Bobo Murodga gapingiz qishiq deganimdan keyin xoyinga aylanib qoldim. Yana qachon o'sha urush alovida qolgan bir paytimda men Bobo Murodga aytmoqchi edim. A Bobo Murod, sen men haligi soddamanda, g'irt soddamanda, uzoqni o'ylamay ish qilib qo'yaman ba'zan. Haligi vidolashuv so'zlarini bekor yozib qo'ygan ekanman internetga deb o'yladim. Chunki sen va sening hojalaring menga Ukrainada urush boshlanishi bilanoq go'r qazib qo'ygan ekanda. Qazib qo'ydingmi yoki qumi bo'lib qo'ydingmi? Ishonqulova endi omon chiqmaydi. O'sha o'q yomg'irlar ostidan o'lib ketadi. Shuning uchun mana bu nomini qoralab qo'yay deb shoshgan ekansan. Juda ham shoshgan ekansan va xato qilgan ekansan. Sen meni ungacha ham juda ko'p haqoratlading. Oyoq qishig'im deding, yolmog'izam deding. Deylik, oq qarg'a ham, qora qarg'a ham, ola qarg'a ham deding, nima desang deding. Haqiqatni gapiryapman deb da'vo qilding, ammo haqorat qilding. Tanqid qilyapman deb kekirdagingni yirtding, lekin tuhmat qilding. Shunda ham hech narsa deganim yo'q. Chunki bu og'zaki tuhmatlar edi. Lekin o'sha videoda sen meni ichki ishlarni qandaydir formasini kiygizib qo'yib, ichki ishlar formasini kiygan bir erkak kishi bilan gapirayotgan kishidek montaj qilgansan. Keling, oldin shu ko'rsatuvdan ozgina eshitaylik. Hurmatli obunachilar, muxlislar va tomoshabinlar, hozir e'tiboringizga taqdim qiladiganim audio suhbatni yaxshilab eshiting. Unda o'zini Ichki ishlar vazirligidan Bunyodman deb tanishtirgan kishi
ve Malohat İshonqulov ortasındaki suhbat aks etgan. Suhbat davomida qora qarg'a öz kuratoriga halol odamlarni badnom qilgani bo'yicha hisobot bergan. Qarg'aning Bunyod ismli suhbatdoshi va kuratori esa opa, bola chaqangizning ta'minotidan aslo xavotir olmang. O'zimiz qarab turibmiz. Siz ana ularni badnom qilishda davom etavering degan. Eshitamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Men yo'ldan Bunyod dedim. Assalomu alaykum. Siz dolayasiz, rahmat. Maposat doğrusu videoları çıkarıpsız, tinçliğimi topu, ne oldu? Buna kadar, perdekilerden ben 3 dakika gelmem. Her bir nafamın hata hareketi gibi. Memleketi çıkarttı da. Yine orkamdan şirge çirge çıkıyor yanında. Şimdi konasından çıktım. Şirdeyim tinç koşacağım aynı da. Sen beni tanımam, ben seni tanımayayım, bu oldu. Bilgen namafolçiliğinde bilgen bokundi yuvur giyindi maksin kıl. Tarengi satasa mı ketin de mi kötin de mi maksin kıl uvur. Uzbekçi namını burga bütün Ukrayna'nın irkeğini tanki hohollar tanki yokçu. Plaslikti barını kıl. Lekin hiç koymayana. Yo koymaydı. Ağabey sıkılmay. Uğuz şuna kadar onu terbiyeli bu muydu? Iflas adam iflas eken de barıdır. Onu ungarı bulmaz eken. Hele ki ne deydi? İt bilen hütikini kançalı kılda terbiyat, it bulur, işe bulur, bir bulmaz adamı diyenim ana şu buladı. Opa uzun bunu vakı veriyordu, grantla vakılmadı, durup onu yaklaş bir siz bulurken. Bir takım teksi kesip koça diyen bu gelmen onda. Bu ayol bilen, tekişli bulan herkende şahs ve herkende gruptan ben uzağa uyuramam. Bayla opa buldu, ben çakır konuşuyordu. Siz uttiyiler nazorat tutturayın hemmesini. Bollaristan kovaturum ya, uzunuz karat pınağımız kanakı yordam gerek olsa veramız. Kero yapışağımız oku. Yaşı evde geçer, yaşı da malik. Bu takamaya salam. Eşitkeningizdek, Salay Madaminov'nı tankit ve hakikatlerden himoya qilish bahonasi da, Malohat Ishonqulova aslida Özbekiston İçki İşler Vazirligidagi kuratorining topshiriqlarini bajaryapti. Stillaga Kachigarning qarg'asi adolat va haqiqat tarafda qolayotgan halol jurnalist, huquqbon, blogger va faollarni quloqqa chiqarish bilan muntazam shug'ullanib kelmoqda. Endi mana shu video montajing montaj ekanligini nafaqat montaj ustalari, televideniya bloggerlar, televideniya xodimlari, mutaxassislar, balki aqli raso har qanday odam sezib bilib o'tiribdi-da. Hamma biladi buni montajligini. Hatto o'zim ham bilaman, shuning uchun menga u qadar nima deydi, salbiy ta'sir qilgan emas, yolg'on va tuhmat bo'lganligi uchun. Lekin baribir ham juda oddiy sodda xalqimiz bor. Ular montaj nima ekanligini ham bilmaydi, tushunmaydi va buni haqiqat deb o'ylaydi. Shuning uchun ham men o'z shanimni himoya qilishim kerak degan qarorga kelgandim. Qonun yo'li bilan sudda sochilishib emas albatta. Sudda qonun yo'li bilan. Bilasiz, sud quruq gaplarga, da'volarga tayanmaydi. U isbotga, dalilga, asosga tayanadi. Shuning uchun ham garchi hamma buning video montaj ekanligini bilsa ham menga Bobomurodning o'sha ko'rsatgan karomati video montaj ekanligini asoslovchi dalil kerak edi. Shuning uchun ham men Germaniyada qolishga qaror qildim. Pul yig'dim, advokat oldim, maslahatlashdim va advokatning maslahati bilan birda shunday bir o'zini yo'l yo'riqlari bor ekan. Chimchuq susiyam, qassob susiyam deydi. Shu haliga yillab umr o'tkazib, sarson bo'lmaslik uchun, ertaga bu montaj bu chiqmay qolsa, uyalib qolmaslik uchun. Bu endi advokatning gapi, men o'zimga 100% ishonaman. Shuning uchun oldindan
ekspertize gelip ilk ekspertize xulosasini olish imkoniyati bor degan maslahatlar bilan men bu advokatga huquqni berdim va nihoyat mana 15 kunlar bo'ldi o'sha ekspertiza xulosasini qo'lga kiritdim. Shuning uchun ham mana taniqli jurnalistimiz Jahongir Muhammad hayitda Bobomurod Abdullaga Bobomurodning murodi nima degan bir video chiqishi orqali nihoyatda bir hayitlik inom qilgan edi. Agar esingizda bo'lsa, esingizga solib qo'yishim mumkin. Ey Bobomurod uka, pulni sen olgan bo'lishing mumkin. Sen haqingda juda ko'p narsalar pul bilan bog'liq. Ana Muhammad Solih ham aytib yuribdi. Shuhrat Bobojonov ham hamma o'zingni atrofingdagi, o'zingni ilgarigi, o'zing sig'inib yurgan odamlar aytib yuradiki, seni hayoting pul bilan, pulsiz ish qilmaysan deb. Nima, bu dunyoda pulsiz ish qilmaydiganlar yo'qmi? Men o'zimni yonimdan berganman odamlarga. Mana eshitganlar eshitib o'tirdi hozir. Qanchasiga yonimdan berganman. Nima endi men kelib bugun o'zim 30 yil adolati uchun, haqiqati uchun kurashganim mamlakatda qandaydir bir kichkina narsa uchun men pul olamanmi? Sal gapingni o'ylab gapir ukam. Bunaqangi odamlarga tuhmat qilmasin. Odamlarni odamlarga qayramasin. Uyat senga seni ideologiyangga ham tupurdim, seni gapingga ham tupurdim men. Sen o'ylab gapir bunday. Men bilan hazilingni qilma. Bir marta tuhmat qilgansan. Ya? Nima degan gap? Bütün g'irtsan hozir DXHning ishini qilyapsan. DXHning topshirig'ini bajaryapsan. Chunki DXH seni mana shunday holatlarda bizga qarshi qayrab qo'yayapti. Xoin sensan. Eng katta xoin sensan. Buni men 20 yil oldin yozganman. Ming afsuski bugungacha aytishim kerak ekan. Sen o'sha birinchi bo'lib maqolalar yozgan paytingdayoq men aytganmanki, bu yozayotgan odam xoin. DXHning ichida ikkita guruh bor, shulardan bittasiga ishlayapti deganman. Haqiqatan ham sen shunday qilding. Sen o'shalarga ishlading va oxirida seni ura-ura qilib, oqlab chiqarib yubordilar. Bo'lmasa chiqarishmasdi seni. O'sha guruhpa seni yana olib kelib uy berdi senga. O'shalar yana seni ishlatmoqchi edilar. Nima bo'ldi? Bilmadim, chiqib keldi. Hali sen yana borasan. Mana hali sen yana borasan, yana o'shalarga ishlaysan. Sen endi askarlar haqida qayg'uradigan bo'lib qolibsan-da. Andijonda nega Andijon voqealaridan keyin askarlar haqida qayg'urmading? 99-yil voqealaridan keyin nega qayg'urmading? Nega endi qayg'urib qolyapsan askarlar haqida? Ja qiziq-ku. Balki sen olgansan bir joydan pulni bizga tuhmat qilasan. Xudo ko'rib turibdi hamma narsani. Xudo hamma narsani biladi. Mana shuning uchun ham bugun bayram kuni mana meni tilimdan seni kimligingni aytdirdi Xudo. Ana sizga haqiqat, birodarlar. Hamma yoqdan ko'chirib o'tirib olib yana men ana u qilayapman, bu qilayapman deysan. Mana shu dasturlaringni ko'rmay qo'yganman, to'g'risi. Chunki hammasi ko'chirmachilik. Wikipediyadan ko'chirib olasan, yoqdan ko'chirib olasan, yoqdan ko'chirib olasan deb chiqib turib mana shunaqa narsalar qilyapsan. Shuning uchun ham odamlarga bir tinlik qizig'i yo'q. Uni odamlar hammasini biladi. Mard bo'lsang, hukumatga gapir. Nega gapira olmayapsan hukumatga? Qani gapir, aytki, hey de biz o'zbeklar de, chiqaylik de, to'xtataylik bu konstitutsiyani de. Qani ayt. O'zbekistonning kelajagi ketdi bitta oilaga. Nollashtirish. Ana undan keyin 14 yil ketdi shu bilan undan keyin o'g'li bolalari hammasi ketadi. Butun O'zbekistonning kelajagi ketyapti. Sen bo'lsang ikkita xalqni gijgijlatib o'tiribsan. Chiq uni ayt. Mana shu hadi. Atrofingda 5-6 odamni yig'ib olgan bo'lsang, ertaga o'zim Xorazmga borib boshlab boraman, hamma yoqda dabdala qilaman deyapsan-ku. Undan ko'ra to'xtat umuman mana bu konstitutsiyani 90-chi moddasini to'xtat qani yoki umuman konstitutsiyani boshqa nimalari bo'yicha gapir. Nima uchun? Qancha narsalar bor.
Gapirish ularni. Nima u bitta suveren degan so'z bo'lgan bilan chiqib ketdim ular. Qayoqqa ketadi? Hech qayoqqa keta olmaydi. Uni orqasida Rossiya ham yo'q, Qozog'iston ham yo'q. Buni o'zing ham yaxshi bilasan. Juda yaxshi bilasan. Sen hozir Rossiya, Rossiya, Rossiya turibdi deb Mirziyoyevni oqlayapsan. Oqlayapsan Mirziyoyevni. Chunki hamma ishonadi, bu Rossiyaning ishi ekan. Mirziyoyevda uni hokimiyatda hech qanday xato yo'q ekan. U bechoraga juda qiyin ekan, ahvoli og'ir ekan dedi. Sen vazifangni bajarayapsan, ko'rdingmi? Ana shu vazifani olgansan. O'zbekiston hukumatida ustalik bilan senga ustalik bilan chiqarib yuborishdi. Endi bu yerda o'tirib olib, faqat bizga tashlanyapsan. Bir oynaga qara. Bir oynaga qara. Oynaga qarab o'zingga o'zing kimman de? Kimsan? Oddiy bir odamsan. Tamam. Men aqlli deb yurgan edim. Aqldan ham bergan ekan Xudo. Bunday emas. Odamlarga tuhmat qilma. Tuhmat balosidan yonasan. Haqorat qilma. Haqorat balosidan yonasan. Men esa Bobomurodni yangi yil bilan qutlab, yangi yil sovg'asi bermoqchiman. Mana shu o'zining fitnasi tuhmatining video montaj ekanligini isbotlovchi nima deydi ekspertiza xulosasi orqali Xudo xolasa nasib etsa 2023 yilda sudlashuv yili bo'ladi. Nimaga? Bu nima uchun kerak? Bu birgina malohatning shanini tiklash uchunmi? Yo'q. Mirziyoyev ham o'zining quloq qahramonlarini tanish kerak va xorijiy mamlakatdan o'sha chegara bilmas muxbirlar ham o'sha sen ingliz tilida tutqushday sayrab intervyu bergan Deutsche Welle ommaviy axborot vositalari ham xorijiy ommaviy axborot ommaviy axborot vositalari ham afsonaviy Usmon Haqnazar Bobomurod Abdullayev aslida kim ekanligini u qanday qabihliklarga qodir ekanligini bilib qo'yish kerak deb o'ylayman. Nima bo'lganda ham Bobomurod ayol kishiga tuhmat qilish erkakning ishi emas edi. Sen o'ta pastkashlik qilding, tubanlikning tubiga tushding. Munofiqlik qilding. Men qabihlarni ko'p ko'rganman, lekin senda qasini ko'rmaganman. Qonunki o'z yo'liga, lekin Bobomurod haligi musofirning deydi qarg'ish o'q bo'ladi deydi. O'zbekcha duoibat qilishga keladigan bo'lsak, men yaratgandan shuni so'rardim. Xudoy xudovonda haligi sen ko'rinamaksan. O'sha ko'rinamakliging uchun ham ko'zing oqib tushsin degan bo'lardim. Xudodan shuni tilagan bo'lardim. Uning qudratiga ishonaman men. Ko'zing oqib tushsin va hatto seni yetalashga odam topilmasin. Seni yetalab yurishga yuradigan odamga ham zor bugun, xor bugun degan bo'lardim. Haligi Rizo Obid degan bir odam bo'lardi, zamonda saytini boshqarardi. Shu soliqga sakradi, sakradi. Rahmatli Oydin opani ham nimalar deb haqorat qilmadi va oxiri o'zi yollagan hojalari tomonidan zaharlab oqibatda qon qusib o'ldi. Demoqchi bo'lganimki haligi yaqinda Umar Xayyomni yaxshi bir nima deydi sitatasiga ko'zim tushib qoldi. Hayot deydi juda katta supermarket deydi, do'kon deydi. Undan xohlagan narsangizni oling, xarid qiling deydi. Lekin unutmang deydi, oldinda deydi kassa apparati bor deydi. Hisob-kitob qilasiz deydi. Hisob-kitob qilishga majbursiz deydi.
şu noktayı nazardan Allah ham tuhmatinga yarasha o'zini jazosini berishiga aminman. Biroq hozir bu seni tuhmating mavzusiga uzoq to'xtalib o'tirmoqchi emasman. Bugun mutlaqo boshqa mavzuda xalqni chalg'itib o'sha Mirziyoyevga advokatlik qilayotganliging mavzusiga elning e'tiborini qaratmoqchiman xolos. Sen o'zingning 2022 yilning 22 dekabr kuni yoyilgan diqqat Facebook O'zbekistonda milliy nizolar yaratish payiga tushdi degan 1 soatdan ortiq yolg'on yashig'ingni quyidagi jumlalar bilan boshlagansan. Menga xorijlik hamkasblarimdan muhim ma'lumot kelib tushdi. Buni sizlarga yetkazishim kerak. Avvalo yozilimchilarim orqali shu xalqimizni ogohlantirmoqchiman. Ma'lumotning asosi mazmuni shundan iboratki, Rossiya maxsus xizmatlari O'zbekistonda yangi yildan keyin milliy nizolar chiqarish payiga tushgan juda jiddiy, muhim, xavotirli xabar deb aytdi. Xohlasangiz dedi, millatingizga yetkazing. Belki millatingiz orqali hukumatingiz ham eshitar. Xavfsizlik bo'yicha, vatanimizning mudofaasi bo'yicha mas'ul idoralar ham eshitishar dedi. Men shuning uchun bugun shu chiqishni qilyapman. Demak, Rossiya maxsus xizmatlari O'zbekistonda O'zbeklar va tojiklar o'rtasida milliy nizolarni keltirib chiqarish payiga tushgan. Buning shu yovuz operatsiyasini amalga oshirish uchun amalga oshirish ishlarini boshlab yuborgan. Bu ishlarni ular Vodiyda, Farg'ona viloyatida, Namanganda, Samarqandda, Buxoroda, Surxondaryoda va Qashqadaryoda amalga oshirishni rejalashtirmoqda. Nega aynan shu viloyatlarda? Bilasiz, bu viloyatlarda o'zbeklar bilan tojiklar yonma-yon kompakt yashashadi. Shu o'zbeklar bilan tojiklar yonma-yon yashaydigan joylardan bular nizo chiqarishmoqchi. Nima uchun aynan shu viloyatlarda? Ikkinchi savol, ikkinchi javob shu savolga. Aynan Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro viloyatlaridan O'zbekistonning eng markaziy gaz magistrali o'tadi. Bu magistral orqali O'zbekiston o'z gazini yillar davomida Xitoyga va boshqa davlatlarga, xususan Rossiyaning o'ziga ham sotib kelgan. Mana shu gaz quvuri o'tgan hududlarda tartibsizlik chiqarib shu gaz quvurini bular qo'lga kiritmoqchi va talatop to'stopalondan foydalanib O'zbekistonning magistral gaz tizimiga ega chiqmoqchi. Nima demoqchisan bu gaping bilan, Bobo Murod? Ochiqroq gapir. Yashash sharoitining o'tta og'irligidan, mushkulligidan sho'rlik Qoraqalpoq xalqi bosh ko'tardi. Orqasida Rossiya turibdi, xorij turibdi, tashqi kuchlar turibdi. Dedinglar, tuhmat qildinglar va sho'rlik Qoraqalpoq xalqini qirdinglar, qilishdan o'tkazdinglar. Endi navbat tojiklargami? Mirziyoyev qarasaki qish qattol kelmoqda. Xalqning sabr kosasi to'lib to'kilgan. Shu qishning o'zidayoq joni xalqimga kelgan aholi Mirziyoyevni, kuyovlarini, qudalarini, jallod va jinoyatchi hukumatning sirobini to'g'rilab qo'yish hech gap emas. Mirziyoyev o'ta mug'ombir va buni sezmasligi mumkin emas. Shu qishda O'zbekiston aholisi chorasizlikdan haqlarini talab qilib ko'chalarga chiqib ketish ehtimoli juda katta. Endi nima qilish kerak? Sardoba suv ambori ediya bu xalq. Xaloyiq uning oldiga damba qo'yasanlar. Bilasanmi? O'zbekchilikda seni bu gapingni
avrunun aldığını alış deyişedi. Ne miymiş? Rusya Uzbekistan'da Tacikler ve Uzbekler ortasında cencel çıkararmış. Gaz kovrularını alış için Rusya Uzbekistan'da fukaralar uruşunu, yani hem anıqrağı milletçilik, birader kişiliğini kültürüp çıkaradı demokçı mısın? Ne ben özünü kalçalıkta sağlasam? Rusya, Tacikler ve Uzbekler ortasında milli nıza kuzga fukaralar uruşuge asas salıp türbelerini tartıp alışı şart demez. Mürziyayev'de uzun koşkullab bar yokumuzda Putin'in ayağı astıge tüküp salıp birdi. Cümleden kuğurlarını ya. Bunun için teşviş çekişti ve Ukrayna'dan artıp Garp ve Amerika'nın Avrupa'nın nima deydi moliyaviy sanksiyalardan omon qolib O'zbekistonga fitna uyushtiraman deb ko'z tikib o'tirgan yo'q. O'tirgan taqdirda hamchi buni Rossiya ipla olmaydi. Nimaga? Samarqandda, Buxoroda, Farg'onada O'zbeklar, tojiklar juda jips bir-biriga yaqin yasharmish. Sen o'zing ishonasanmi shu tojiklar bilan o'zbeklar o'rtasida janjal chiqishiga? Bekorlarni beshtasini aytibsan. Sen emas, tojiklar bilan Samarqandda men 30 yil birga yashaganman. Tojiklar bilan o'ligim ham, tirigim ham 30 yil davomida bir bo'lgan. O'zbekistonda na Buxoroda, na Samarqandda, na Navoiyda va na Vodiyda milliy nizo qo'zg'aydigan birorta tojik topilmaydi. Men bunga kafolat beraman. O'zbekiston hukumati tojikni, qirg'izni, tatar yoki bo'lmasam qozoqni qiynab qo'yib, o'zbekni boshini silab qo'ygan joyi yo'q. Hukumat otliq bu jinoiy tudaning korrupsiya botqog'iga botib ketgan Mirziyoyev boshqaruvining xuddi sen kabi sajdagohi. Qibla gohi pul, xudosi simuzar. Mirziyoyev hukumati jallodlari o'zbekni ham, qozoqni ham, tojikni ham, qoraqalpoqni ham hammasini qonini birday ichadi. Ayni damda o'zbek nicholik o'zing uchun o'l yetim deganlaridek tish tirnog'i bilan qishdan qurbonsiz chiqishga intilayotgan bo'lsa, tojiklar ham, qoraqalpoqlar ham, qirg'izlar ham, qozoqlar ham xuddi shunday qora mehnat bilan tirikchilik tashvishi bilan mashg'ul. Xaloyiq, hushyor bo'ling. Demak, Mirziyoyev avruni oldini olish ilinjida shu yaqin o'rtada o'zining diktaturaga asoslangan taxtini asrab qolish umrini uzaytirish maqsadida tojiklar va o'zbeklar o'rtasida milliy nizo chiqarish ortidan suvdan quruq chiqish niyatida. Bu qanday bo'ladi? Juda oddiy. Mirziyoyev uzoq bilan fevral oylarida xalq sabri tugab Mirziyoyevning yoqasiga yopishishini biladi. Shuning uchun otga oldinroq qamchi urmoqchi. Bobo Murod kabi qarqonoqdan chiqqan bulbullarini tojiklar millatlar aro nizo keltirib chiqarmoqchi degan buxton mutlaqo fitnakor axborotni matbuotga sizdirib qo'yib qarabsizki, yanvar oyining o'rtalariga borib Mirziyoyevning kuch ishlatar tizimlari diktator hukumat boshqaruvini Mirziyoyevning hukumatini xavfdan xalos qilish istagida tojik va o'zbek o'rtasida o'zlari atay qasddan milliy nizo qo'zg'aydi. O'zlari o'ta ustomonlik bilan, o'ta mahorat bilan nimaga? Fuqarolar urushi, millatchilik, birodar kuchlik, terrorizm degan ming bitta tamg'a ostida ko'chaga boshqa maqsadda milliy nizo chiqarish uchun emas,
o'zining haq-huquqlarini talab qilib, svet talab qilib, elektr talab qilib, suv talab qilib, tabiiy gaz talab qilib, ish o'rinlari talab qilib, yetarlicha oylik maoshlari talab qilib ko'chaga sovuqdan dildirab chiqqan xalqni bostirish uchun kuch ishlatmoqchi. O'sha qurol ishlatmoqchi. A buning uchun esa o'zini oqlash kerak. Xalq va xalqaro jamiyatni quloqiga lag'mon qilish kerak. Birda o falon paytida ogohlantiruvdi Bobomurod Abdulla. Tojiklar va o'zbeklar o'rtasida Rossiya milliy nizo chiqaradi deydi. O'sha milliy nizo chiqdi. Mana tojiklar o'zbeklarga yopishdi. Birodar kuchlik qildi. Biz ularni bostirishga urindik degan bir soxta bir niqob bilan xalqning noroziligini, haqiqiy xalq talablarining noroziligini bostirmoqchi bo'lyapti. Bu yo'lda ular aynan Bobomurodning hiylasidan, Bobomurodning so'zamonligidan foydalanishga jazm qilgani qiziq. Xalqim, ehtiyot bo'ling. Yaqin kunlarda biz birodar kuchlikni oldini oldik, tojik va o'zbek o'rtasidagi nizoni bartaraf qildik degan niqob ostida, bahona ostida yana elning ziyolilari chekanki qilib tashlanadi. Bir siyosatchilar tomonidan. Ey o'zbekim, ko'pam sodda bo'lmang. Ziyolilar, og'zingizdan nasvoyingizni oling. Yoki Mirziyoyev og'zingizga qurg'oshin quyganmi? Bu uyxur Bobomurod Abdulla otliq afsonaviy soxta Usmon Haqnazarning gaplaridan nimani hidi kelayotganini aksariyat olimlar bilmayaptimi? Ziyolilar sezmayaptimi? Tahlil qilishga tishi o'tmayaptimi? Balani o'qini ham bilasiz. Hammasiga fahmingiz yetib turibdi. Biroq ursang ur, qorningga tepa deb o'tirishni afzal bilasiz. Shu yo'l bilan o'zingizni asrab qolishga urinasiz. Ammo Mirziyoyev milliy fitna qo'zg'ab O'zbekistonda uch kun chiqaradigan bo'lsa, bu uch kun o'tida bola chaqangiz bilan bort bo'lib ketasiz-ku. Bobomurod, tojik va o'zbek o'rtasida Rossiya milliy nizo qo'zg'amoqchi va shuning ortidan turbalarni tortib olmoqchi deb xorijlik hamkasbing senga tashvishla xabar yetkazarkan-u, O'zbekistondagi xavfsizlik xizmatidagi xodimlar xo'rosqand surib o'tirisharkan. Agar sen aytayotgan gap haqiqat bo'lganida edi, Safoyev deganlar, Sayidov deganlari, Rabbimov deganlari, Mirziyoyevning butun matbuoti ishga tushmasmidi? Qarqanoqdan chiqqan sen kabi bulbullari seningdek sayramasmidi? Tinim nima bilmasmidi? Unday emas. Mirziyoyevga faqat bir narsa. Sen kabi sodda o'zbeklarning ishonchiga kirgan qarqonoqdan chiqqan bulbul orqali tojiklar milliy nizo qo'zg'amoqchi degan soxta xabarni sizdirish tamom. Chunki Safoyevga emas, xalq Akmal Saidovlarga emas, yoki Kamoliddin Rabbimovga ham emas, hatto senga ko'proq ishonadi, chunki sen artistsan. Xuddi ayollardek efirga ko'zingdir, xuddi xotinlardek efirga ko'zingdir lo'q qilib, ana undaydir, mana mundaydir, munday qilamiz. Menga qara, 3000 ta odam oboraman-da, Qoraqalpoqqa borib hammasini pitini ikki tomonga yirtib kelaman degan
Sen mi deyin? Hı? Seni kim deyip eteydi? Senge kimler kanaka lakap koyan bilmeyim anu? Şahsen ben seni Zapravkacı deyim. Seni lakabin Zapravkacı. Sen ot koyu uçsan. Benzin kıyasan. Yandırasan. Kül kılasan. Senin tabiatın. Ana şünge boyu. Sen asası işti kılasan. Rossiya, O'zbek ve Tojik o'rtasida milliy nizo qo'zg'amoqchi deb sizdirasan, qolganini Mirziyoyevning odamlariga qo'yib beraverasan, kuchchilar tizimlariga, qotil jallodlariga. Qolgan qotilliklarni ularning o'zlari amalga oshirishadi. Tojik bilan O'zbekni ajrata olmaysan. Ular quda anda bo'lib chatishib ketgan. Sen shunchalar qabih, shunchalar Münafık mısın baba Murat? Bu hizmetin için neme olasın indi? Ünlükü oldun. Neme bir şeydi? Maşın mı? Ordin mi? Rusya'nı sahte yamanlıysan. Kuttu Uzbekistan'daki amaldarlar gibi. Uzbekistan'da karçalanları Xuddi senga o'xshab chirigan g'arb, chirigan Yevropa, chirigan Amerika deb xalqqa qoralaydi. Ammo bor boyligini Yevropaga, Amerika banklariga tashiydi. Bolalarini Yevropada, Amerikada o'qitadi. Hammasini bolasi chet elda yashaydi. Elektrsiz, gazsiz O'zbekistonda emas. Bo'lmadi. Qalaychi, sen rostanam o'zbeklarni jon kuyarimsan? Shunday ekan, sen rostanam Rossiyani Putinni yomon ko'rarkansan, Putin otliq allergiyang bor ekan. Urushlashib ketishimizga qarshi ekansan, u holda aytchi. Nima uchun o'zing katta qizingni aynan Rossiyaga oliy o'quv yurtiga o'qishga kiritgansan? Nima uchun? Seni Amali ishinga ishonish kerakmi? Yo. Mana bunaqa qilib YouTube'dan o'tirib olib aytayotgan tuhmat gapingami? Qay biriga ishonish kerak? Agarda seni Putinni qoralaganlaring chin bo'lganida edi, kechirib qo'yasan u. Qizing bir kun ham Rossiyada o'qiy olmagan bo'lardi. Hatto qizingni qayta ko'rmagan ham bo'lardi. Rossiya maxsus xizmatlari qanday ishlashini o'zing yaxshi bilasan. Iymonsiz ekansan, bobo Murod. Bobo Murod, sen shunchalar ham qabihsanki, oyog'i qishiqsan deding. Indamadi. Yolmog'iz deding, qora qalg'a deding. Aytmagan haqorating qolmadi. Hammasiga mumchishladim, chidadim. Ana endi Andishani otini qo'rqoq qo'yib, malohat Ukrainadan tirik chiqmaydi degan komil ishonch bilan ovozimni montaj qilib tuhmat qilishga tushdingmi? Germaniyada qonun ustuvor mamlakatda ya. Nima qilasan? Nima qilmoqchi eding? Qabr qozib qo'y. Xuddi xotiningga yollaganing kabi hojalaring menga ham Ukrainada killer yollashga seni ishontirganmidi? Meni killer yollab otirib tashlamoqchisimi deylar? Men tushunmadim. Hada itigasini tanimaydi, urush bo'lib yotibdi, boshingdan g'iz-g'iz o'qlar o'tib yotibdi, paq etadi, otasan, ketasan. Ha, Putinni daydi o'qidan ishonqola o'lib ketibdi degan gap so'z chiqardi, tamomda. Shunaqa qilib o'ldirib yubormoqchimi deylar meni? Ukrainada yolg'onim papajash bo'lib qolaveradi, elga oshkor bo'lmaydi video montajim. Balohat o'lib ketadi, kurash olmaydi deb o'ylaganmi? Xudoning qudratini ko'rdingmi? Ha endi men aytmadim, kechirasan, xafa bo'lma mendan. O'sha o'zingning podelniging aytgan sudda. Buni hamma eshitgan, internetlarda men yig'ib qo'yibman.
o'sha Shavkat aytgan edi, hurmatli sudya, bu iblos bu Bobo Murod. Bu xotinimni o'ldirib ber, xotinim yuradi, kelir yollab ber o'ldirishga deb mendan iltimos qilgandi deganda dot deganmiz yoqasiga yopishgan. Men hozir shu odamdan men kechirim so'rashni istayman. Chunki men uni aybdor qilgan ekanman. A endi o'z xotiniga kelir yollagan odamdan men nima kutishim mumkin? Menga yollamaydim. Yoki sen yoki sening hojalaring o'sha O'zbekiston maxsus xizmatlari Ukrainada o'ldirib yubormoqchimi deylar? Tushunmadim. Endi tahlil qilib ko'ryapman. O'sha Ukrainada mening hamxonam o'zbekistonlik uzoq bir qarindoshim urushning daydovqiga uchradi. Taksida vokzaldan qaytayotib kechasi. Bu haqda menga birinchi bo'lib xabar berdilar, men birdan ozodlikka xabar berdim va o'shanda ozodlikda Barno Anvar O'zbekistonda muqqa uchragan ilk o'zbekistonlik deb lavha ham qilgan Ozodlik radiosida. Kiyevdagi bombardimonda snaryad parchasidan jarohatlangan o'zbekistonlik qiz. Ozodlik aytishicha u qo'li va oyog'idan o'qigan, hozir shifoxonada. Ahvoli yaxshi. Endi asosiy xavotir bombardimondan omon chiqish. Kiyevdagi markaziy shifoxonalardan birida qolayotgan o'zbekistonlik talaba qiz shaxsiga oid ma'lumotlarni ochiqlamaslikni so'radi. Aytishicha, Kiyevda 27 fevral kuni bo'lgan bombardimonlardan birida jarohatlangan. Hodisaga guvoh bo'lgan ukrainalik taksi haydovchisiga ko'ra, o'zbekistonlik qiz va uning o'zi poyezd vokzalga ketayotgan paytida havo hujumiga uchragan. Haydovchining o'zi ham jarohatlangan, u ham shifoxonada. Bu talaba qiz Ukrainadagi urush harakatlarida jarohatlangan ozodlikka ma'lum ilk o'zbekistonlikdir. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi hozirgacha O'zbekiston vatandoshlaridan birortasi Ukrainadagi harbiy harakatlar chog'ida jarohatlanganiga oid ma'lumot bermadi. Bu bir tasodif deb o'ylagan edim. Ehtimol bu tasodif emasdir. Nimaki endi minglarcha odam emas, aynan mening ham xonim o'qqa uchradi ekan. Haqiqatan Putinni o'qqa uchradimikan? Yoki O'zbekistonning kuch ishlatar tizimlari yollagan kellerning o'qi menga emas, unga tegdimikan? Keyingi paytda shubhalarim oshib boryapti. Va yana biz bir qochqin sifatida pasportimizni Ukraina migratsiyasiga topshirgan edik. Shuning uchun ham ancha vaqt chiqib keta olmayman deb ikki eshik orasida yelib yurdim. Pasportimni olaman deb Ukrainada ola olmadim. Chiqib keta olmayman deb o'ylagandim. Lekin ayrimlar pasportsiz ham chiqib ketsa bo'ladi Polshaga deganlari uchun men pasportsiz yo'lga chiqdim. Mana meni guvohlarim bor. Hozir mana shu yerda Yevropada yashayapti. Oila 10 kishidan iborat. Ana o'shalar aytsin. Poyezdda bitta vagon o'tamiz. Igna tushmaydi tashlasangiz. Shunday tiqilinch. 100 kishilik bitta vagon bo'ladigan bo'lsa 500 600 1000 kishi turibdi. Hammani pasportini tekshiryapti. Ukrainaliklarda bor, lekin qochqinlarda yo'q men kabilarda. Hech kim gendamayapti. Bitta mengina ko'rdi qo'limda pasportimni ingliz ukrain tiliga tarjima qilgan va notarial tasdiqlangan kopiyasi turibdi. Lekin hech kim gendamay bitta menga aytdi. Polshaga o'tayotganimizda Ukraina chegarachilari seni pasportin yo'q ekan, seni o'tishingga izin bermaymiz, tush poyezddan dedi. Men aytdim, yo'q tusha olmayman dedim. Kechasi sovuq chaqib ketyapti. Tushmasang dedi, poyezdni haydamaymiz dedi. O'zi shu sizam bir sutka kutgan poyezd yurishini. Chunki men tekshiryapti. Ammo umidvor bolalar big'illab yig'lagan, menga umidvor termiladi. Tusha qolsang-chi, yura qolsak-chi biz deb. Noilojlikdan stilib meni vagondan tushirib yuborishdi, chiqib ketdim, tushib ketdim. Va o'sha yerda chegara postiga olib kirib ketyapti. Men nima qildim? O'sha militsiyalardan, o'sha xavfsizlik xizmatlaridan qochib yurganim ish berdi. O'sha yerda ham tungi soat bilmayman, nechi 3 mi, 4 mi
Şunda gözüşüm galat qıp qaçdım. Osha poyezd tagiga kirib ketdim. Kirib imaklab bir joydan chiqdim. Chiqdim poyezd boshiga bordim. O'sha yerda o't qo'yadigan shisternalari bormi-kim bir vagon. U yerda odam emas, osha poyezdda o't yoqadiganmi, shisternalarmi shunaqa narsalar bor ekan. O'sha yerga chiqib oldim-da, o'zi kichkinagina narsa emasmi, shisternani orqasiga yashirinib oldim. Çıksam hamma joyim yo'q, qora kuya bo'lib yotibdi paltolarim. Ana shu yerda o'tirdim. Keyin qolgan qochganlarim keldi, qochib. Menga o'xshab qochishga ulgurganlarim, o'sha ulgurganlardan o'zbekistonliklar ham bor edi. Ana shular guvoh. Shu alfozda men shisternalarni tagiga orqasiga yashirinib Ukrainadan chiqib ketdim. Ukrainadan chiqib ketib Polshaga kirganimda pasportsiz urush qochqini deb hammani o'tkizib yubordi. Hammani. Qo'limda ukrain tiliga tarjima qilib notarialdan tasdiqlangan pasportimning kopiyasi va Ukrainada qochqinlikda yurgan davetkam, spravkam bo'lishiga qaramasdan bitta meni o'sha deport qilinadiganlar ushlab turiladigan vaqtincha ushlab turiladigan hibsxona deydimi o'sha joyiga olib borishdi. 3 kecha 3 kunduz ushlab turishdi. Hech kim ushlab turgan yo'q, hamma hayron. Yaxshiyam o'sha polshalik hamkasbim bor ekan. O'shanga yozdim, yolvordim. Mana shu yozishmalarimiz ko'rishing mumkin. Bular hatto menga aytdi, pasport olish uchun O'zbekiston elchixonasiga murojaat qil dedi. Tot dedim, men O'zbekiston elchixonasiga murojaat qila olmayman. Qila olmayman. Ular meni o'g'irlab ketadi O'zbekistonga. O'sha polshalik hamkasbim kelib, o'sha joyda meni so'raganda, ikkinchi kunida yo'q, bunaqa ayol yo'q bizda, bunaqa odam keltirilmagan bu yerga deb qaytarib yuborgan. Men bir yerda ko'zim teshilib kutib o'tiribman. Telefon qilsam, yo'q deyishdi seni deydi. Men shu xonada falon xonadaman deb ichki telefonga qil, mana shu ichki telefonni koridordagi telefon dedi. İkinci günü keçkurun gelip beni kutkarıp alıp geçişke muvaffak buldu. Polşalik. Televizyonda işleydigen jurnalist hamkasbim. Ana şunday azaplar bilen men Germaniyadagi yetip kelganman. Babam Murat. Bilesen mi? Men bir O'zbekistonga buyurtma berip lozim olib keltirgan edim. Shu hali ham chemodanimda bordi. Sudda ana shu lozimni beraman, sen ko'tinga kiyma. Ketinga kiyma u lozim. Boshinga kiyiver. Kallanga kiy, ketinga emas. Bir narsa qiziqda, sen soliqni qora qirg'asi deysan. Xo'p dedik. Ko'ndik. Keyin aytasan ichki ishlar vazirligini qulog'i deysan. O'zbekiston kuch ishlatar tizimlari bilan Muhammad Solih o't bilan suv. Qanday qilib bitta odam sen ishlashing mumkin 50ga 50 qilib, lekin men emas. Ikki tomonga ishlash mumkin bir paytda o'zida bitta odam iymonini sotib sen ishlaysan, uyni olib. O'sha video montajingni video montaj ekanligini isbotlovchi ekspertiza xulosasini olish uchun tishga qo'yib chidab kelayotgan edim. Endi kutilmaganda seni gladiatoring deymanmi endi bilmayman, yubkasini orqasiga yashirinib olasan-ku, seni advokatingmi, seni bilmayman himoyachingmi, o'sha nafas ololish kur va seni tiling ko'zing qulog'ing bo'lib yuribdi-ku hozirgi paytlarda. O'shani nafasatda jinni degan spravkasidan ma'lumotnomasidan foydalanib o'zing aytolmagan gaplarni unga aytirib yuribsan, unga yozib beryapsan, unga gapirtiryapsan, juda nomardlik qilyapsan. Sen aslida mendan foydalanmoqchi eding, lekin meni boshqara olmading. Boshqara olmaganingdan keyin
nafası çüştü senge. Ve ağızıge kegen gapti qaytarmay, rossa rossa sayratdi. Bilmeydi deb oylaysan. Türkiye'ye barıp qilgan tuhmatları, ana şu Ukrayna'da qilgan tuhmatlarının orqasida ham sen turding. O'zbekistonda hozir ham qilayotgan tuhmatlarning orqasida nima ekanligini aytaymi? Chunki meni Germaniyada ekanligimni bilding va nihoyatda qo'rqib ketding. Nimada? Jinoyatingdan. Montaj, soxta montaj qilib ovozini tarqatgan jinoyatingdan va buning uchun Germaniyada qanday jazo muqarrarligini ham bilardik. Shuning uchun sen meni quritish payiga tushding. Nima qilib bo'lsa ham meni nargayimga rozi qilib, menga ruhiy bosim o'tkazib, o'zimdan chiqarib yuborib, shabnamga qarshi noqonuniy bir narsa deb qo'yishimni va shu yil bilan meni Germaniyadan quvib chiqarish payida rosa nafas olish ko'rvani menga qayrading. U ham nima desa dedi, og'ziga kelganini gapirdi. Istagan tuhmatini qildi. Indamadim. Og'ir toshni suv ko'tarmaydi, og'irroq bo'laveraylik dedim-da, gapirmadim. Hiylang ish bermadi. Baribir men Ukraina urush qochqini edim. Meni Ukrainaga chiqarib yuborish kerak. Chiqarib yuborsa, Ukrainada urush bo'lyapti, baribir chiqarib yubormasdi. Shuning uchun shunchalik tezladingki, nafas atdi. O'zing ayta olmaganing uchun ham nafosatni menga qarshi qo'yding. Soliqqa nafosatni Turkiyaga borayotganida juda qo'rqqansan. Soliq bilan til topishib ketishidan qo'rqqansan. Shuning uchun ham birinchi qilgan fitnang uni eshigini tagiga borib namoyish o'tkazishga nafosatni ko'ndirish bo'ldi. Nafosat yoshlik qildim, ahmoqlik qildim, alamzadalik qildim, bunga rozi bo'ldi. Agar bunga rozi bo'lmaganda edi, o'z xalqining oldiga borib ko'mak so'raganda edi, uni universitetga ham ishga joylab qo'yardi. Bolasini bog'chaga ham joylab qo'yardi. Hammasi boshqacha bo'lardi. Nimaga men buni aytayapman? Chunki nafosat o'zi bilmagan holda BMTga murojaat qilaman, BMTga murojaat qilaman deydi, lekin BMT endi uni Birlashgan Millatlar tashkiloti bir tengga olmaydi. Nimaga? Chunki u Birlashgan Millatlar tashkilotiga tuhmat qilib qo'ydi. Soliq meni yozib beruvdi, Birlashgan Millatlar tashkiloti menga boshpana bermadi deb yolg'on gapirib qo'ydi. Chunki soliq uni ustidan yozib bermagan edi. Buni o'ziga ipam ko'rmasdi. Qo'lida dalil bo'lmasdan turib, senga o'xshaganlarni fisq-fasodiga uchib, shunday deb gapirib qo'ydi, Birlashgan Millatlar tashkilotiga tuhmat qilib qo'ydi. Buni tuhmatligini hech kim bilmasa ham BMTni o'zi biladi, Birlashgan Millatlar tashkilotini soliq ariza yozmaganini. Keyin bu nafaqat soliqqa tuhmat, BMTga ham tuhmat. Demak, BMTda aqlli odamlar ishlamas ekanda degan gap kelib chiqdi bundan. Demak, ular kim nima yozsa o'shanga laqillab tushib ketaverar ekanda insonni taqdirini ko'zini yub hal qilar ekanda degan bir tuhmat ona fikr shakllanadi xalqda. Birinchidan Ukrainada boshpanani BMT bermaydi, BMTni umuman aloqasi yo'q qochqinlar bilan ishlash bo'lmi vakolatxonasi. Germaniyada migratsiya beradimi? Xuddi shunday Ukrainada ham Ukraina migratsiyasi beradi. Qochqin maqomi. O'z-o'zidan Birlashgan Millatlar tashkilotiga nafosat tomonidan tuhmat bo'ldi. Va bu haqida tegishli bayonotlar berilgan Birlashgan Millatlar tashkiloti. Va yana eng yomoni bilasanmi nima? Mayli ola qarg'a deding, oyog'i qishiq deding, yolmog'iz deding, fohisha deding, nima desanglar dedinglar. Hatto ichki ishlar vazirligiga ishlaydigan quloqam deding. Hatto ovozimni montaj qilishgacha bording, tuhmat qilishgacha bording. Endi kuni kecha nima deb chiqyapti nafosat? Bobomurod Abdullaga aytinglar, urushib qoldim deb atmosfera qilyapti. Qanaqasiga urushasan?
Kanakasiga urushasan, adjutantingku o'zingni. Nega xalqni aldaysizlar, ha? Asabni buzasizlar. Ha? Sen o'zingni to'g'ri olib chiqa olmaysan, chunki men Germaniyadaman, seni sudga berishga hozirlanyapman. Qonun seni tanobingni tortib qo'yishini bilganing uchun ham Nafasat Türkiye'de, Nafasat Uzbekistan'dan faydalanıp, onun tintek degen tamqası borligidan faydalanıp, unga aytiribsan da, shunday olayibsan da, o'zingni saytingda tarqatibsan da, elga ovoz qilibsan. Ertaga Germaniya qonun idoralari so'rasa, men bilmayman, boshqa bloger tarqatgan ekan, men bilmasdan o'zimni saytimga qo'yibman deb bezirib turish uchun, vach qilish uchun shunaqa qilayotganingni bilmaydi deb o'ylaysan. Şunday bo'lgan taqdirda ham bu uyushgan jinoiy guruh bu tuhmat. Uyushgan qolda qilyapsizlar buni. Unisi ham mayli. Endi Nafosat nima? Xo'p, mayli u yosh ekan, u bilmas ekan, u aqlsiz ekan, texnikani ham bilmas ekan. Seni nima jin urgan? Birinchidan aytayapti Nafosat Bobomurod akaga aytib qo'yinglar, Malohat uyiga spalnisiga kamera qo'ygan. Meningdan arazlab qolgan telefonimga javob bermayapti deb. Yo'q, O'zbekistonga qaytayotdi. O'zbekistonda manaman deganlar, G'ulomovda generallar yo'q bo'lib ketdi-yu. Nafosatam boshqa balonni tilidan orttirib olsa, orqamdan meni ham tortib ketmasin deb qo'rqasan, Bobomurod. O'zingdan qo'rqasan. Shuning uchun Nafosatga aytdingki, atmosfera qilaylik, sen men bilan urushgansan. O'zingni asrash uchun shunday deb aldading Nafosat. Va xalq deyim, isim benim erkilamoqchi bo'ldin shu namqang bilan. A baxtda esa ishonib qoldik-da o'zing adjutantlik qilib, u A desa A, B desa B deb reklama qilib, advokatligini qilib yotibsan Germaniyada turib. I mayli Nafosat xato gapirar ekan, yoshlik qilar ekan, bilim saviyasi yetmas ekan. Shuning uchun ham Bobomurodga aytinglar, uyini tozalasin, video naблюдение bor. Video kamera qo'yildi. Yo'q, kechirib qo'yasizlar. Bu qanchalik savodsizsizlar? Nima uchun o'zlaringni savodsizlikka solasizlar, jinnilaringni yoqasizlar-da xalqni aldaysizlar? A men O'zbekistondan chiqib ketganimga inson 4 yilga yaqinlashyapti. A? A bitta video naблюдение qo'ydi ham deb faras qilsang, uning batareyka quvvati qancha paytga yetishi mumkin? 3 soatgami, 3 kungami, 3 oygami, 3 yilgami? A nimaga bu haqda o'ylamaysizlar? Yo o'ylasanglar ham xalqni chalg'itasizlar. Birinchidan Bobomurod, a shunchalik ham munofiqmisan? Shunchalik ham qabih, shunchalik ham tubanlikni tubidamisan? A Rossiya anaqa maxsus kuchlar bergan unga Malohatga bunaqangi noyob eshitish moslamalarini, paslushkalarini deysan. Ey nomard, ay erkakkusan, bozoroq erkak bo'lgin. A o'shani men ertak qilib bitta senga biz hammaga aytib berganman. Senga takror-takror chunki sutingda men nihoyatda mohirona foydalanganman u bilan. Mana shu video emas u, u paslushka. Qanday qilib meni qo'limga tushib qolganini aytib berganman va bu haqda yozib ham chiqqanman hatto. Sizlar matbuotda ham meni ham kuzatmaysizlar. Haqiqat kerakmi? Rossiya maxsus xizmatlari berdi deysan. Bahodir Choriyevdan so'ra. Mening qayerda qo'limga kelib qolganini bilmoqchi bo'lsang, men senga aytganman o'shanda. Rahmat. Bahodir otasiga yuborganiga ham otasi u kichkina o'g'li Bekzodga berganini ham Bekzod uyga kelganda tushirib qoldirdim dedi. Uyga kelganda tushirib qoldirdim dedi. Yo'q. Uyga emas, ofisga kelganda tushirib qoldirganmi, atay qo'yib ketganmi, qoldirganiga ham shukr. Meni qaysidir ma'noda avval Xudo va O'zbekistondan omon chiqishimga mana shu eshitish moslamasi paslushka sabab poydevor bo'ldi. Chunki o'zimni himoya qilish uchun barcha ovozlarda hamisha yozib olish imkoniyatiga ega bo'ldim o'sha paslushka orqali. Rahmat Bahodir Choriyevga. Endi nimaga endi sen Ichki ishlar vazirligining qulog'i deding? Nima uchun ism bermading?
Çünkü işimi ki uzun işliysen de. Akaların ne makaladı? Gidin de oturttu tepede mi? Kuratörlerin, hafızlık hizmeti dediler. Şunu için hem Polat Babayanov ki tek işle dediğin meşan kuluğun. Montaj kıldın. Onu da hem Mayla Khan'ın yolu bile sotta gepleşemen deyip dursam, birden Rusya maksus hizmetlerine bağlayıp yubardın mı? Yani kımmat iş dışmaslaması, pasuluşka kaydan boladı, feber bergen, kegibi bergen deyip yubardın mı? Birden falı açıp, bütün yakarı. Düşünmedim. Nima uchun bu tuhmatni qilayotganingni bilmaydi deb o'ylaysan. Chunki hozir Germaniya bilan Rossiyaning o'rtasi chatoq. Meni Germaniyadaligimni bilasan. Sen shunchalik makkor va hiylakorsanki, nafosatga shunday deb buyurding. Chunki o'zing to'g'rini to'g'ri menga hujum qila olmasding. Rossiya maxsus xizmatlariga ishlaysan deya olmasding. Uni uchun senga talchoq berish kerak edi, adjutanting, advokating. Talçak beri vardı nafas adala şükür var. Sen bunu, bu sebuluşu mümkün, hatunum bilen kirib yurardı, yatak hanım gel. Buna kıkımmat narsalarını fıbir verişi mümkün. Kasan kur. Kabi. Ne mi üçün eti etkenliği bilmiyim ama bu gapingde. Oyuncu, artist. Rusya bilen Germaniyanın munosabatlari yaxshi emas. Putinning Ukrainaga qilgan bosqinchilik urushi sabab. Shuning uchun ham maloqat fibrga ishlaydi degan g'oyani ilgari sursam, Rossiya ishonqolovani ko'tiga tepadi, bu sudlasha olmay qoladi, qutulaman deb o'yladim. Yo'q. Hatto meni chiqarib yuborish uchun ham sud qilishadi uzoqdan uzoq. Ana shunda mana bu tuhmatlaringda hammasi ochiqlanadi. Pasluşka qayırdan gigen. Meni telegramlarımda hali geçe saklanadı. Elektron poştalarımda hali geçe saklanadı. Kolay verirse bahadırdı. Uziyan bu haqda güvahlık beradı. Sen de mi de böyle odin? Burada batnam kılış şünçeler asan de böyle odin. Nima bugün deyemce halkımızda bir gap var. O'g'ri bu deydi, g'ar bu deydi, insofi bilan bu deydi. Shunchalik qabihsan ki, meni Germaniyadan hali qo'rqqaningda meni Germaniyadan uloqtirish uchun nafazatni menga qarshi qayrading. O'zing bo'lsang, uni yubkasini orqasida pisib o'tirding. Lekin birorta nomering o'tmadi. Shuni o'zing sezdingmi? Nafosat qanchalar tuhmat qilmasin, men chidadim. Nimaga? Chunki sizlar shohida yursanglar, men bargida yurishga majbur edim. Meni qo'limda juda ham ko'p daliller bu arada nafasatga qarshi. Endi shu yerda men bitta haqiqatni tan olishim kerak. Endi men ham ja o'zimni avliyo farishta deb yo'yinlamoqchi emasman. Haqiqatan men video kamera ham qo'yganman, eshitish moslamasi ham qo'yganman. Faqat Bobomurod uyiga emas. Ukrainada nafasat bilan birga yashaganimizda va undan keyin kvartiramizga. Nimaga? Buni o'ziga yarasha sababi bor. Bu alohida mavzu. Bu haqida 10 qismli maxsus film yaratilgan. Buni e'tiboringizga yangi yildan boshlab havola qilaman. Demoqchi bo'lganimki, men Bobomurodni uyiga kuzatuv kamerasi qo'yishim mumkin emas. Buni Bobomurod o'zi ham yaxshi biladi. Va Bobomurod eng qizig'i Bobomurod nafosatni uyiga kvartiramizga Ukrainada qo'yganligimni ham juda yaxshi bilardi. Nimaga bu o'ziga qarab buruvardi? Meni Germaniyadan uloqtirish uchun. Bobomurod. Men toki sen soliqga sakrab chiqmaguningcha senga nisbatan hatto 1,5 yillab gaplashmay ketib bloklab qo'ygan bo'lsam ham fikrim javobiy bo'lgan hamisha. Seni eng yaqin ukam, eng yaqin odamim, eng yaqin do'stim, Solihning eng ishongan odami sifatida bilganman. Ishonasanmi, ishonmaysanmi, menga buni farqi yo'q. Va seni xobxonangga kuzatuv kamera qo'yishga ham hojat yo'q edi. Chunki nimaga? Chunki men senga nihoyatda ishonardim. Ishonmasam sening uyingga borib jon saqlamasdim. Bu birinchidan. Ikkinchidan seni xobxonaga kuzatuv kamerasi
qutusu qo'yishni umma hojati yo'q edi bu umrida. Nimaga ki qush tilini qush biladi degandek xotining bilan men kelishganim uchun munosabatlaringiz juda yaxshi bilardi. Juda yaxshi bilardim. Sizlarni o'rtalaringda er-xotin munosabati yo'q edi. Umuman yo'q edi. Sinchi bobomrod hatto o'sha onang bilan borib, xotiningni ish joyiga moliya institutiga rektorning oldiga kirib, ariza yozib, xotinimni ishdan bo'shat, bu ustoz bo'lishga noloyiq, bu xiyonat qiladi eriga, oilasiga deb ariza yozib ishdan bo'shatgansan. Yuring Malxot opa, ishimni tiklashga yordam bering. Siz bu ko'chalardan o'tgansiz, ko'p jurnalist surishtiruvlari o'tkazgansiz, birga yuring deganda, o'shanda ham seni o'ylab bormaganman. Sen nafaqat qutluq qizni Katyani, hatto bolalaringni ham baxtsiz qilgansan bobo Murod Xudbeyligingdan. Chunki bolalaringni hech qachon ko'zida kulgi ko'rmaganman, ming bor bolalaringni ko'zida. Shuning uchun ham ko'zing oqib chiqsin deyman, yetarishga odam bo'lmasin deyman, chunki bolalaring yetilamaydi sen. Ko'zingiz yo'q qilgan tuhmatlar. Shunday yaxshi xotining o'sha bechora nimani ham baxtsiz qaro qilding, Katyani. U sindi flosamasi. Sinchalik qabih emas. U unaqa ayol emas. Mayli men haqimda nima deyishdan qat'iy emas. Katya ajoyib ayol. Faqat sening kasringa qop baxtsiz bo'lgan ayol. Men hamisha aytamanda bobo Murod, odamning kimligi olim bo'lish oson, odam bo'lish qiyin deydiki, odamning kimligi uning aqlining buyukligi yo aqlining o'lchami bilan o'lchanmaydi-da. U o'ta aqlli bo'lishi mumkin, lekin yaxshi odam bo'lmasligi mumkin. Nimaga? Chunki odamlar bor, o'sha o'ziga berilgan aqlidan ezgu maqsadda foydalanishi mumkin, yovuz maqsadda foydalanishi mumkin. Abrovlar bor, aqlini orqasidan kosmik kemasini yaratib oyga uchdi. Abrovlari esa aqlini orqasidan atom bomba yaratib, Xirosimadan millionlagan odamni majruh qildi. Sen o'zingdagi bor aql bormi, yo'qmi o'zi? O'sha Alloh bergan o'sha ongni ham, o'sha ozgina aqlni ham yovuz maqsadga sar, tuhmatga sarflayapsan. Bir ayolni mahv etishga, Ishonqulovani yakson qilishga saflab yotibsan. Aybim nima men? Sog'liqni tarafdori bo'lganimmi? Seni bahoyingdichi, sen men seni professional josussan deymanda, sen professionalsan. Seni bahoyingda aslida Jahongir Muhammad o'sha hayotda senga sovg'a sifatida bobo Murodning murodi nima degan video chiqishi orqali berib bo'lgan. Bo'lmurod, lekin hozir gap bular haqida emas. Hozir endi ayolligimga borib to'lib ketganim uchun aytdim. Qolgan gaplarni sudda gaplashamiz albatta. Hozir esa sen o'zbekistonliklarni nima deydi? Bosh ko'tarib chiqmaslik uchun haqlarini talab qilib ko'chaga namoyishga, piketlarga chiqmasligi, aksiyalar qilmasligi uchun nima o'zbek va tojik o'rtasida milliy nizo noqobini berib xalqni bostirish maqsadida Mirziyoyevga ko'mak berish uchun bu xabarni sizdirding. Mening fikrimcha shunday. Nima? Voy, Karimovni o'ldirib yuborgan, hurmatli Shavkat Miromonovich Rossiyaga bormang, sizni ham o'ldirib yuboradi. Nima? Seni advokat qilib yollaganmi? Mirziyoyev? Xorijdagi advokat qilib? Bo'lmurod? Ko'rsatuvingni davomidagi sharhlarni keyingi ko'rsatuvimda sharhlayman. Lekin hozir aytmoqchi bo'lgan gapim shuki, senga o'xshagan professional quloqlar ko'p xorijda. O'zbekiston ichkarisida ham, xorijda ham. Lekin nisbat berib aytganda, senga nisbat berib aytganda, qolgan quloqlarda insof bor. Ularda ma'lum bir chegara bor, o'sha chegaradan o'tmaydi. Ular xabar berishi mumkin bizni bosgan qadamimiz haqida, lekin tuhmat qilmaydi, ovozlarni montaj qilmaydi,
qabihlik qilmaydi, munofiqlik qilmaydi. Bunchalik tubanlikni tubiga tushib, razolatga botmaydi bobo Murod. Haddingni bilsang bo'lmaydimi bobo Murod? Uyalmaysanmi? Xullas sen o'sha diqqat Rossiya maxsus xizmatlari o'sha O'zbekistonda tojiklar va o'zbeklar o'rtasida milliy nizo chiqarish payida deya mana shu niqob ostida sen o'sha Mirziyoyevning diktaturaga asoslangan hukumatini umrini uzoq qilishga xizmat qilib beryapsan. Ana shu maqsadga qaratilgan bu ko'rsatuving, ko'rsatuvimda keyingi sonlarida qanday qilib sen Mirziyoyevga advokatlik qilganing va har bir so'zingning ortida qanday yovuz maqsad yashiringanligini birma-bir tahlil qilib beraman.